Menukam da bu. Menukam. Endi o'tgan safar bunday qilib insonlar e'tibor uchun xo'rlagan edim. Qo'shtirnoq ichida bugun men buni hurmatlayman. Bu meni ukam, qadrdonim. Sog'inib qolgandirsiz. Sog'inib qoldim. Biz bugun haqiqatda sizni bu siz chiqqan videoni ko'pchilik ko'rdi, ko'pchilik izoh bildirdi. Haqiqatan ham sizni yaxshi ko'rganlar ekran ortidan juda ham ko'p bo'ldi. Yaxshilik tilayotganlar ko'p bo'ldi. Ko'tarilsin shu bola, orzularini amalga oshirsin, imkoniyat bo'lganda biz ham qilardik deganlar juda ham ko'p bo'ldi. Ana shu yaxshi insonlardan biri bugun siz oldingizga kelgan va bugun sizni qaysidir ma'nodagi bizga o'tgan safar intervyuda bergan orzularingizni amalga oshiradilar. Men bir narsani ko'proq aytib o'tmoqchiman. Zafarjonning otasiga, onasiga rahmatki, shunaqangi kichik jussali bo'lsa ham halol mehnatkash, pok farzand o'stirib katta qilib halol non topayotgani uchun onasiga ayol sifatida, otasiga inson sifatida o'z tashakkurimni bildirib qolaman va rahmat aytaman. Eng muhimi, bugun orzularingni amalga oshirishga tayyormisan? Ketdik. Ketdik. Hali kayfiyatlaring yaxshimi? Kayfiyatlarim bola darajada zo'r. Zo'rmi? Shukr, zo'r. Mana bugun yanada xursand bo'ladigan qilamiz, xudo xolasa, bo'ldimi? Allohga shukr, rahmat. Yaxshilab seni olib borib, shu orzuingdek qilib, kiyintirib, restoranlarga olib boramiz, bo'ldimi? Bugun orzularingning bir qismini amalga oshiramiz. Qiynalib qolmadingmi? Yo'q. Endi qiyinchilik bo'lsa ham, tishda tishga qo'yib, mehnat qilib. Mehnat qilib. Muhimi halol mehnat qilib, odamlarni rozi qilib, pul topdik. Mana odamlar rozi qilib, halol pul topganingiz, bugun biz seni xizmatingdamiz. Nima buyursang, xudo xolasa, o'shani qo'ldan kelgancha seni xursand qilish amalga oshiramiz. Bo'ldimi? Ketaverasan masalan, hozir ketmaga, hozir boramiz, saltroshga boramiz, soch soqollaringni oldiramiz chiroyli qilib, kiyim do'kon